Xalq ko'rdi, to'g'rimi? Mani yutganimni ko'rdi, lekin yutqizdim. Alloh aziz qilib qo'ydi. O'ylanma. Aka, sizni jangingizda ham shunaqa bo'lgandi. Bitta Hayır, jangingizda. Shunaqa bo'lishi kerak ekan. Ikki raund Mana to'g'ri. endi hozir endi uchinchi jangda, xudo xohlasa, bu uch marta ushaman, mana ushaman. Hali necha kun tayyorlanding? To'g'risi, man bugun Tayyorlanmasdan Ha, chiqdim. Tayyorlanmasdan ham chiqding, to'g'rimi? Shundoq ko'chada. Zaminga chiqding. Zaminga chiqib turib, tayyorlanmasdan turib shunaqa urishsang, ertaga tayyorlansang, o'ylab ko'ril. Xullas, biz uchun, xalq uchun Xalq uchun 6-0. yutding sen. 6-0. U просто цифра, Цифра, u цифра, просто u цифра. Raqamlarga qarama. Ha. Voy, Islom Maxachev, mana bitta uxlab qolgan, san hali uxlaganing yo'q. To'ppa Uxlab to'g'ri, qolgan. 100%. Chempion UFC. U yutqizmaydiganlar bo'ladi, bitta ikkita. O'zi joyi kelsa, ular ham yutqizadi. To'ppa to'g'ri.